Hazır kiyen kinitamızga drabilikaga buğdayni solamiz, chiqarib ko'rsatamiz. Xo'p, komplekt taxlangan, yorma setkasi qo'yilgan, mana qo'shimcha setkalari unday qilish uchun mayin setkasi. Mana hozir qanchalar bo'ldi? Hammasini solyapsiz endi, hammasini. Bilmaymiz. Tortovki o'xlab. Hayr qatilgan. Vallasi qatilgan. Xo'p, makka jo'xori uchun moslamasi hamda havoni tortadi o'sha. Motorlari 3 kilovat, 3 megavatlik, 4 kilovatlik motorlar jihozlanadigan, voltmetrlar o'rnatilgan. Xaltalar ildiramiz, xaltalar iladi. Shuni xaltalar ilinni boshladik. Zaqut. Mexanizmimiz hozir o'zlari oshnalarga ko'rsatamiz degan maqsadga videoga olishadi. Yaslanka ocağımız işte gene yapıyor. Migrovkasi oldindan boshqariladi. Yaxshi, ochib qo'yinglar, o'zi tutadi. Yaxshi, o'zi ochib qo'ysa bo'ldi. Qarama, xaltaga ochib qo'yildi. Dravikalar bormi deganlar uchun, dravikalar mana shaxtaga saqlab qo'yamiz. Bu yerda sexga taxlovchilar ko'p, mana taxlanyapti. Ular seximizga dravikalar to'xtamas sertifikatlarni. Undan tashqari, hozir bular mahsulotlar qo'yilgan. Qo'yilgan, tayyori. Mana bular motorlari qo'yilgan, tayyor edi. Bular o'zi klinlari bor, jo'natiladi. Bu yerga Qashqadaryo Sharqshab tumani Yakkabog'dan kelishgan. Bizlarning sheximiz Sharqshab tumaniga jo'natgan. Mana sizga ko'radi. Hozir bu yorma fitkasini chiqaribdi. Mana bu qo'ylar uchun xashak bo'ladi, qo'ylarga. Qo'ylarga xashak uchun moslashgan. Xo'p, bu unday qilib beradi. Bug'doyni markazga qo'yib unday qilib chiqaradi. Tarixdan chiqaradi. Arpa tarixlari chiqaradi. Seximiz yo'l yoqasida joylashgan. Kelasizlar, Shahrisab tumaniga Chorshamli mahallasiga kelasizlar. Hozirda mana shu yerga seximizdan kelishib beramiz. Hozir chiqarib bo'ldi o'zi. Xo'p, bunkerga qancha sig'adi deganlar uchun bunkerlari do'stlar. Xo'p, diametri 40 sm'lik prislar bemalol sig'adi, o'shanga moslashgan 40 sm o'zi ham. Bir xaltam makka jo'xori bug'doylarni demo zapravka qilib chiqarib negrovkasini tortib qo'ysa chiqaveradi o'zi. Chiqarib bo'lindi hozir. Juda qomadi. Mana o'tib turaylik ham mayinligini. Qanday qilib turib turadi. Chiqarib qo'yib to'lib. Mana shu o'rnarlar. Mana mag'zi bo'ladi-da aka. Mag'zi bo'ladi-da o'sha, mag'zi unday qiladi.
pişirib verəm. Pişirib verməz acə. Hə? Hozir mana sitkalarni almashtiramiz. Yorma sitkadan olinadi. Xo'p, yorma sitkani ko'rinib turibdi, teshiklar katta-katta, beshlik. Mayin chiqadigan sitkani qo'yib beramiz klinikka. Ichidagini to'k olinadi. Ichiga qolgani ozroq bo'lsa, to'k olinadi. Odamlar. Klinikda qiziqadi. Pichoqlar qanaqa deydi mana. Pichoqlari sforka tegmaydi. Katta boltni qotirlar, 46 bolt. Bu stopper o'sha boltni bo'shab ketmasin olinib oladi. Endi pichoq vertolyotga o'xshab uchib ketmasin uchun mana bu uzun bolt qo'yiladi. Himoya vositalari kuchli xullas. Mana setkalar oddiydan qo'yiladi. Ikkita zasholkamdan yopiladi. To'rtta bolt ekanini birov shart emas. Mana mayin setkasi qo'yib berildi hozir. Bu 12 pichoqli drabilka, 2 qator kalyonli metal. Xo'p, pichoqlar qo'lga yasalmaydi, zavodskoy qilib terladi bular. Narxlari 4800 so'm chiqibdi. Narxlar qiziqqanlar bo'lsa, tayyorlari bor, zakaz qilasiz. Zakaz qilganlar 3 kunga yetkazib beraman.